Assalomu alaykum. Halima xonim Ibrohimova yo'l qoidalariga noroziligini bildirdi. Batafsil video davomida ko'rishingiz mumkin. Kanalimizda birinchilardan bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Mana 1-apreldan yo'l harakati tezligini 60 qilib qo'yishdi, lekin bilmayman kimga yoqdi, kim qarshi bu narsaga. Masalan, men qarshiman bu narsaga. 70 o'zi normalniydi. Endi probkani hisobga olganda o'zi shundoq ham tashbaqaga o'xshab yuramiz shahar ichida. Lekin shuncha davlatdan foyda bo'lib zo'r mashinalar olib kirishyapti, u mashinalarni haydash uchun soatga 60 bo'lib tashbaqa bo'lib yurmaymiz ko'chada, to'g'rimi? Zo'r tramvayga loshdi. Xudoga shukr, zo'r mashinalarda yurimiz. Qoidani buzadigan odam buzuradi. Bizi ham kerimsi 1.5 millionlab to'radi. Shoshotgan bo'lsa, agar o'sha to'layotgan shtraf o'zani borayotgan joyimiz qoplasa gap bo'lishi mumkin emas. Menimcha 60 slishkim past, men buni o'ylab ko'rishadi. Timoli xodman referendum paytida deb o'ylayman. Meni qo'llab-quvvatlayotganlar bo'lsa, videoni tarqatib yuborasizlar. Menimcha 70 tagi zo'r. Sog' bo'lasizlar.